Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Jamshid. Bugun sizlar bilan birgalikda afrosiyot narxlari oxirgi 3 yilda nimaga 3 barobar oshib ketganini birgalikda ko'rib chiqamiz. Afrosiyot narxi hozirgi kunda fevral oyidan boshlab 311 ming so'm bo'lishi kutilyapti. Men 2023-yil olgan 18-noyabr kuni olgan biletim narxi mana ko'rishim mumkin 105 ming so'm. 105 ming so'mdan qanaqa 311 ming so'mga kelib qoldik? What are you talking about, man? Toshkent va Seul shahrini olaman. Sababi bizda shunaqa odat bor. Bilmayman nimaga, lekin ko'pincha narxlar oshgan payti rivojlangan davlatlarga o'zimizni taqqoslaymiz. Rivojlangan davlatlarda buncha-ku, unda buncha-ku deymiz. Mayli, shu ko'rinishda ham ko'rib chiqamiz. Boshqa davlatlarga taqqoslab o'tirmaymiz. Seuldan Buchon poyezd, tez yurar poyezdi Afrosiyot Toshkent Samarqand tez yurar poyezdiga taqqoslaymiz. Bundan oldin ko'rsatilgan narxi ham Toshkentdan Samarqandgacha bo'lgan narx edi. Orasi yaqin bo'lgani uchun shu ikkita yo'nalishni ko'rib chiqamiz. Ko'rishingiz mumkin 23-yildan 26-yilgacha bo'lgan Toshkent va Seul poyezdlarini, tez yurar poyezdlarini. Bu yerda Afrosiyot, bu yerda KXT tez yurar poyezdini solishtiryapmiz. 103 ming so'mdan ko'rishingiz mumkin 311 ming so'mgacha, ya'ni 200% deyarli. Bu degani 3 barobar narx oshdi degani. Wait a minute. Who are you? Qiziq faktni aytib o'tishim joiz. Koreyada tez yurar poyezd narxi oxirgi 14 yil ichida umuman o'zgarmagan. O'ylayapman-da, kelmay qolyapti hozir. Bu ham hali o'zgargani yo'q. Bu o'zgarishi kutilayotgan son 70 ming won. Oxirgi 3 yilga olib qaraganda ham bu yerda ko'rishingiz mumkin atigi 17% narx oshgani kuzatilgan. Mana sizlar bilan birgalikda Toshkent va Seuldagi tez yurar poyezdni narxlaridagi o'zgarishlarni ko'rib chiqdik. Endi kelinglar shu narxlarni biza oylikka nisbatan solishtiraylik. Chunki hamma narsa pulga taqaladi. Bizdagi oylik va Seuldagi oylik qanchadan? 23-yil rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Toshkentda o'rtancha oylik 7 million 700 ming so'm tashkil qilgan. 25-yilga kelib 10 million 100 ming so'm. Ko'rishingiz mumkin, screenshot bilan bo'lishaman. Seulda esa 23-yil 3 million 630 ming wondan 25-yil 4 million 765 ming wonga ko'tarilgan. Foizda aytganda bizdagi oylik 2 yilda 40% ga oshgan. Bir vaqtda o'zi Seulda 31% ko'rsatkichni tashkil qilyapti. Berilgan ma'lumotlardan shuni ayta olamanki, Toshkentdagi o'rtacha oylikka Afrosiyot biletidan Toshkent Samarqand yo'nalishi 32 dona bilet xarid qilsa bo'ladi. Bir vaqtning o'zida Seul Buchon yo'nalishida KXT tez yurar poyezdiga 67 dona bilet xarid qilsa bo'ladi. Qariyb 2 barobardan ziyod. Oson qilib aytganda, bizdagi oylik 1000 so'mga oshganda tez yurar poyezd bileti narxi 5000 so'mga oshadi. Get out of here. Get out of here, man. Bu juda katta mutanosiblik. Bir vaqt o'zida Seulda tez yurar poyezdi 1000 so'mga oshganda oyliklar 1800 so'm, deyarli 2 barobar narxda tepaga ko'tariladi. Keyingi faktorlardan bittasi bu inflyatsiya. Deylik, inflyatsiya oshib ketdi, shunga poyezd narxini oshirdik demoqchi bo'lsa ham, inflyatsiyamiz o'rtancha yiliga 7,5-8% da oshib borilishi kuzatilgan. Oxirgi 3 yilda inflyatsiyamiz umumiylashganda, ya'ni qo'shilganda 40% oshish jarayoni kuzatilgan. Bu degani o'sha gap. Kartoshka narxi 1000 so'mga ko'tarilganda, poyezd narxi 5 barobar, ya'ni 5000 so'mga ko'tariladi. What is this, zombie? Nima deb o'ylaysizlar?
poyezdi narxi bizada nimaga asoslanib ko'tarilyapti? Men tushunolmadim.